Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun mana Qo'qon mashina bozoriga tashrif buyurdik. Xudo xolasa Qo'qondan chiroyli kommentariyada eng ko'p so'ralgan mashinalarni sizlarga e'tiborlaringizga havola etib, narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Videolarimizni avvaldan bittadan like bosib, kanalimizga hali ham obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Xo'p, syomkamizni Captiva 5 dan boshladik. Ko'pchilik kommentariyada yozganida, ha deb Captiva 3, Captiva 4 chiqara olmasdan Captivani 5 dan ham chiqarinchi, bozordan nechib bo'lyapti, bozorga chiqyaptimi o'zi deb yaqinda bitta yurtdoshimiz kommentariy yozgandi, o'shalarni talablariga binoan bitta ko'rib qoldik. Kirorishda eshik tagida turibdi Captiva 5. 2023 yil ishlab chiqarilgan mashina. Endigina 5000 km yuribdi, 5000 yurgan. Kraskalari toza, deyarli yangidek holatda Captiva 5. Bilsanglar, buni bir nechta pozitsiyasi bor, 5 ta mestaligi bor i 7 ta mestaligi bor. Bu 7 ta mestaligi. Xo'p, balonlari, holatlari yangidek yaxshi holatda. Mashinani salonlarni ostidan bilan birga ko'rib chiqamiz. Elektron boshqaruvdagi kojunli o'rindiqlari, multimediali rullari va e'tibor bersanglar, mana o'rtada Android monitorlari mashinani. Xo'p, koja, mehki koja. Yuqorida lyuk, panoramali lyuk. Hozir orqasini ham sizlarga ko'rsatamiz. Mana bu yo'llar. Orqa ham yaxshi, ancha keng ekan. Hozir 3-chi qatori bor. 3-chi qatorni ham orqadan ko'rsataman sizlarga. Eshik apshikalar endi nimasi? Plastik. Mana bu eshik apshikalar plastik. Naqa, eko koja. Nimasi? Bu yo'llar plastik, bu yo'llar plastik, bu yo'llar plastik. Orqasini ko'ramiz. Orqadan ko'rinishi mashina. Zavodskoy zadni kameralari. Assalomu alaykum, Avtobozor obunachilari. 2024 yilda uyga shunaqa sifatli darvoza qo'yaman deganlar, videomizni oxirigacha ko'ringlar. Dubay fasonimiz 1 million 200 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha 13 yillik tajribaga ega bo'lgan, albatta ustalarimiz xudo xolisi dastavka sumkalarni o'rnatib beramiz. Soqqa fason darvozamiz original varianti 1 million 200 ming so'mdan 1 million 350 ming so'mgacha. Haytek fason darvozamiz trendda bo'lib turgan 1 million 200 ming so'mdan 1 million 450 ming so'mgacha. Keyingi darvozamiz Samarqand fason darvozamiz xudo xolisi nelchkalari bilan juda ham chiroyli 1 million 200 ming so'mdan 1 million 350 ming so'mgacha. Haytek fasonimiz original varianti 1 million 200 ming so'mdan 1 million 350 ming so'mgacha. Keyingi darvozamiz ham haytek 1 million 200 ming so'mdan 1 million 450 ming so'mgacha. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkalarimiz mutlaqo bepul. Quyidagi raqamlarga telefon qilsangiz, batafsil ma'lumotlarni beramiz. Ko'tariladi. Orqada aytib o'tganingizdek, mana 3-chi qator o'rindiqlari, o'sha Captiva 4 lar singari bu 3 qator o'rindiqligi, e'tibor berasiz orqa qatorlariga. Xo'p, va qisman yukxona, yuk qo'yish uchun. Xo'p, aka, buni kraskasini toza deyapsiz. 5000 yurgan deyapsiz-da, kamchiligi yo'q, xudo. Ha, 4000 yurgan. Endigina 4000 yurgan. Kraska toza, kamchiligi yo'q. Haydashga tayyor holatdagi mana shu Captiva 5 mashinasini aka narxini yaqin qilib nechib olayapsiz? 130 million deyapsiz, 320 ga berib olamiz. 330 million so'm aytilishi, 320 larga kelishi berib olasiz. Avtosalonda nech pul o'zi bu? Xabaringiz bormi? 149 million. Bu pozitsiyasiz. Xo'p, telefon raqam bering bog'lanish uchun. 91 kod bilan. 202 22 80. Nechchi? 202 22 22 89. Telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni olaverasizlar. Malibu 2ni 204 o'sha atmosferik motorligidan qidirganlarga, so'raganlarga, mana ko'rib turgan mashinalar 2018 yil ishlab chiqarilgan, kraskalari top-toza deyilayotgan Malibu 2 mashinasi. 89 mingmi probek? 89. Aka, kamchilik yo'qmi? Kamchilik yo'q. Petnorektovka ham yo'q ha mashinada? Yo'q, yo'q. Sizdan oladi, xudo xolasa xarajat qilmaydi, haydaydi. Hujjatini qilib olsa bo'ldi. Narxi necha pul deyapsiz? Narxi 21,5 mingga o'tib beramiz. 21,5 dan o'tib beriladigan joyi bor. O'tib beriladigan joyi bor. Sir bo'lmasa bermayotganingiz qanaqa bo'lyapti? Necha pul so'rashyapti? 20800 ga. 20800 ga bermay turibsiz. Qo'shib so'rasa berasiz, xudo xolasa. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 97. 97 kod bilan 955 955 0904. 09 04. 04 ga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni olaverasizlar. Yangi salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Kraska toza deyilyapti. Xo'p, balonlari yaxshimi? Ja, yangi emas u. Balonlari o'rtacha. O'rta holatda. Tayyorlikka tortib qo'yish ruxsati bormi? Ruxsat tugagan. Mana qora apshikka qo'ji 89 ming km yurgan, salonlarni o'zingizlar ko'rib baho berasiz. Elektron boshqaruvdagi kojunli o'rindiqlari 3 xil 2 xil xotirada saqlanib bo'ladi. Mana bu yo'llari. Demak, kamchiligi yo'q, oladi, haydaydi deb aytib o'tyapti. Eng qizig'i benzindan bu aka?
Бензин да. Газ қойман десеңдер, метандан пропан ham чорады бу машинага. Он орқалары. Өзлер көріп баға бересіңдер. Демек, нархларын, номерларын айтып өттік. Қызығушылар болатын болса, бемалол айтылған рақамдарға телефон қылып келесіңдер. Достар, мына көріп тұрған 13-жылғы Malibu бір машинасын, егер 14-жылғы алған екен салондан, мына шу пайтқанша халы газ қойылмаған екен. Бензин де харекетленіп екен. Егерлер кемкөз жоқ, мен шетте айыр деп айтып өтіпті. Шуны сіздерге көрсетіп таныстырып өтеміз. Егер машина мақұл келсе, телефон қылып бағлана орасыздар. Балонларға ham e'tibor bersanglar, yangi yumshoq balon qo'yilgan mashinaga archa balon ekan. Mashina birinchi pozitsiyasi, Malibu 1-ning birinchi pozitsiyasi. Materialni salon 170214 km/g mashina benzin holatda ekan. Yuqorida lyuk bo'lmaydi birinchi pozitsiyada bilasizlar. Mana shu mashinani o'zimiz avtosalondan olganmiz. 13-yil mashinaning berkasi, Nutek pasporti 14-yil olib chiqamiz avtosalondan deyapti egalari. Kraskasini so'ragandim, yengil bitta joyida nimasi chaqachuqasi bor dedi, hozir uni ham hozir amalga kiritamiz. Benzinni ko'rib turganlar deb mashina. Kamchilik yo'q. Aka kraskasini qanaqa dedingiz? Krillo bilan eshigi chiqirilgan, o'shani hisobiga sepilgan. Men Toshkentda sepilgan, dekoratsiyani. Qo'ygan joy toza amaki? Toza aka. Nechta pul so'rayapsiz mashinaga? 12600 kami bor. 12600 kelishiladigan joyi bor. 7000 puli bo'lsa bankdan chiqaradi. Savdo necha pul ko'rdi aka? 11800 ga bermadik. 11800 ga bermayapsiz. Pochta orasa berasiz davolasa. Beramiz, tuyursa beramiz. Nomeringiz ayting. 95lik 900 0906. Savdoingiz bersin aka. Captiva so'raganlarga mana Qo'qon mashina bozorida 2013-14 yil etgan Captiva 3 o'zini Renault 3 ko'rinishda turibdi. Ana to'r qilinmagan ekan mashina. Aka buni yurgani qancha bo'ldi? 100 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Top toza. Gazi bormi yo'qmi? Benzinda 102 ming yurgan, 2013-14. Xo'p, salonlarni ko'rib, o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Qanaqa? Arziydimi, arzimaydimi? Albatta, fikrlaringizni kutib qolamiz. Yuqorilari, salon qismlari probega kamroqdan qidirganlar bo'lsa, mana. Hozir narxini bilamiz. Qarang, narx sizlarga ma'qul keladimi, yo'qmi? Orqalari mana. Kraska toza, 102 ming yurgan, 2013-14. Aka, narxini nechta so'rayapsiz mashinani? Oxiri 11900 bo'lishi, magazin bahosi. Nomeringizni ayting. 90508. 90508. 8200. Necha? 8200. 8200. Qiziquvchilar bo'lsa, agar telefon qilib bog'lana olasizlar. Savdoingizni bersin aka. Qo'qon mashina bozoridan sizlarga albatta ko'rsatadigan mashinamiz Equinox mashinasi. 2021-yil ishlab chiqarilgan mashina 34000 probeg ekan. Mana shu ko'rib turgan mashinalarning egalari kraskasi toza, kamchiligi yo'q deb aytib o'tishyapti. Xo'p, premyer o'sha oxirgi pozitsiyasi. Balonlari yaxshi holatda e'tibor bersanglar, hozir salonlarni ham ko'rib o'tamiz. Bosorasin pultini. Mana salon holatlari. 34417 km/g mashinaning tablosida ko'rsatyapti. Holatlarni ham o'zingizlar ko'rib baho beringlar. Haqiqatda 34 mingga arziydimi, arzimaydimi ko'rinishi. Mana shu mana beradimi yo'qmi? O'zingizlar fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirasizlar, ko'rib. Xo'p, kraska toza deyilyapti. Aka, hech qanaqa kamchilik yo'qmi mashinada? Yo'q. Olib qaydashga tayyor. Qaydashga tayyor. 4 ta baloni yangi. 4 ta baloni yangi, chiqim yo'q. Orqalari elektropaket. Kraskasi toza, narxi yaqin qilib ularni aytaylik. 27.5. 27.5. So'rayapsiz, yana savdolashib olaverasizmi telefon qilib? 1-2 so'm narsa berib, telefon qilib so'rab olaverasizlar. Telefon nomeri bering bog'lanish uchun. 94. 94 kod bilan. 389. 67-67 telefon qilib, egalaridan to'liq ma'lumotini olaverasizlar. Qo'qondan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Cherry Arizo 6 Pro mashinasi. O'tgan hafta Qo'qondan Naryodan boshqasini ko'rsatgan edim. Ko'pchilik qimmat, bu narxiga arzimaydi deb kommentariy yozib qoldirishdi odamlar. Ular uchun mana bu safar tayyor jihozlangan. Mana shu ko'rib turgan 23-yil ishlab chiqarilgan 7000 probegdagi Cherry Arizo 6 Pro mashinasiga egalari 4 ta yumshoq archa balon qo'yishibdi. Propan gaz qo'yishibdi. Kraskalari toza, hech qanaqa kamchilik yo'q. Haydashga tayyor, oxirgi full pozitsiyasi deb aytib o'tishyapti. E'tibor bersanglar, oldilariga mana radarlari mashina u tagida. Oldiga ham yana e'tibor bersanglar, mana samotar majdeni, xullas slipovoy joylar, bir qancha funksiyalari bor yuqorida lyuklari. Bu mashinani
360 kameralar ham bor bak o'ylarida, yuqorida, oldi orqada i 4 ta 17 razmerlik yumshoq balonlari va orqadan ostidagi uni gazini ko'rsatib qo'yaman. Mana shu mashinaga mana bunaqa silindrovoy balon qo'yilgan ekan. Aka, bu 65 talikmi yoki 90 talikmi? 65 talik propan balon qo'yilgan mashinaga. Kraskalari top toza, kamchilik yo'q, haydashga tayyor deb aytib o'tyapti egalari mana shu mashinani. Narxini ham video boshidan aytib qo'yamiz. Narxini 21,500 dollardan so'rashib ola olsin telefon qilib. Savdolashadigan bo'lsa telefon qilib so'rashib ola olsin. Endi kelishamiz deb aytib o'tyapti egalari. Egalari albatta bu kelishadigan joyi bor. Hali magazin bahosi emas. Telefon qilib o'zbekchilik 1-2 so'm so'rab olsalaringiz bo'ladi. Salonlarni o'zingizlar ko'rib baho beringlar. Kojinli salon, kojinli o'rindiqlar, elektron boshqaruvda. Bu yo'llarni ham mana o'zingizlar ko'rib fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldirasizlar. Yuqorida lyuklari. Aka, cheriga nomer bering. 94 kod bilan 387 22 22 raqamiga telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotini olish oradi. 21,500 kelishtiriladigan joyi bor. Katta semenli mashina qidirib yurganlarga Kia Carnival ko'ringlarchi, 2020 yil ishlab chiqarilgan 174 ming probelik Kia Carnival mashina, 3.5 motorli GDI motorli ekan, benzinli dvigatelda. Ko'rib turgan mashinalar 3 qator o'rindiqli, o'sha 9 ta mestali bor, 7 ta mestali bo'ladi. Hozir sizlarga yengil ko'rsatmoqchi o'tamiz. Egalari mana shu chizig'ini pastiga, mana shu polni, mana shu aylanasi chizig'ini pastiga o'zimiz kerak sepkamiz deb aytib o'tishyapti. Balonlarga e'tibor bersanglar, yangi holatda ekan, u zimli balon ekan. Xo'p, salonlarni o'zingizlar ko'rib baho berasizlar mashinaga. 4 ta o'yin elektron o'rindiqlari, 3 nay boshqaruvda qo'shinli o'rindiq. 171,578 km ekan. Sizlarga ham ko'ringan bo'lsa agar avtomatik korobkalari va yuqori taraflariga ham e'tibor berasizlar mashinani. Aytib o'tganimizdek, 3 ta qator o'rindiqlik. Bu degani dokumentalni mana shu 7 ta shofyordan tashqari 7 ta passajer oladi. Shofyorda o'rindig'i bilan 8 ta mestali bo'ladi. Xo'p, yuqorida e'tibor bersanglar, konditsioner, pechkani deflektorlari yuqorida o'zlari o'zlariga adilni boshqarib, o'ziga kerakli gradusni qo'yib olishlari mumkin bo'ladi. Xo'p, elektropaket ishlaydimi aka? Elektropaketlar ishlab turibdi mana, e'tibor bersanglar. Xo'p, rangi jemchuk, muz rangmi aka? Jemchuk yaltiroq svetda. Aka, buni 4-chi qatori ham bor deyapsiz-a? Mana shu yerda 4-chi qator o'rindig'i ham bor. O'shan bilan 9 talik bo'ladi, nechta ularga? 10 talik. 10 ta bo'ladi. 10 ta, 11 ta o'shaqa bo'ladi. Xullas, mana shuni bitta yotqizsanglar o'zi bar bo'lib qoladi. O'rtada yo'lakcha bo'lib tortasizlar, mana shu yotadi. Mana bar sifatida ham yoki bo'lmasa yo'lakcha sifatida ham foydalansalaringiz bo'ladi. Aka, buni kamchiligi yo'q mashinani. Bizdan olib haydaydi, xudo xolasa. Texnik tomonlama, boshqa kuzov tomonlama, hujjat tomonlama kamchiligi yo'q-a. Mana orqadan ko'rinishi Carnival. Bundan oldin Andijon mashina bozoridan bir nechta Kia Sedonalarni ko'rsatgandim. 19-18-yillik Kia Sedonalarni ko'rsatgandim. Ko'pchilikni qiziqishga sabab bo'lgan edi. Bu ham xuddi o'shunaqa, faqat mestasi bu 4 qatorli, Kia Sedonada 3 qatorli bo'ladi. I yana buni farqi 3.5 motorli GDI motorda bo'ladi. Kia Sedonalar boshqa motorda bo'ladi, bilasizlar. Xo'p, aka, buni narxini yaqin qilib necha bo'ldi deyapsiz? 31,000 aytayapsiz. Kelishiladigan, savdolashiladigan joy bor. Bermaganingiz qanaqa bo'ladi? Birortasi pul berdimi? Endi chiqdi. Birinchi bozor. Hali savdo qilishmadi. Buni o'zingiz haydadingizmi? Ancha xizmatingiz qildim mashina. Qancha mingdiz? O'zim olib keltirganman, o'zim 4-5 oldim-da. Koreyadan o'zingiz zakaz asosida olib keltirib, o'zingiz 4-5 oy haydadingiz. Kamchilik yo'q, o'zi sinovingizdan o'tgan mashina. Nima deb o'ylaysiz? Xalqimizga, yurtdoshlarimizga, ikkilanib turganlarga Captiva'ni o'rniga olib minsa arziydimi, arzimaydimi? Tavsiya qilasizmi? Asosan qanaqa ishga, qanaqa nimaga mos deb o'ylaysiz bu mashinani? Oilaviy yaxshi. Oilaviyga. Yo'q, pul topadigan jihati ham bormi? Kirapira, Toshkent, Poshkent, uzoq joylar qatnasi. Rossiyada ham. Xohlasa. Rossiyachilar biz bilamiz, qatnaydiganlar arzonini oladi. Yil eski 2008-2009 larni olib Rossiya qatnayapti. Kia Carnivalni. Hali bundan oldingi Vitara bu arzon, yil eskilari. A bu yili yangi, unga qaraganda udobstvosi, komforti ancha ko'proq i o'rindiqlar soni ham unga qaraganda ko'proq. Xo'p, nomeringizni aytib bitta qaytarib qo'ying. 99-101-83-85. Demak, mana shu mashina kimga ma'qul keladigan bo'lsa, video davomida aytilgan raqamlarga telefon qilib, qaysi viloyatdan bo'lishdan qatingizda telefon qilib bog'lana olasiz. 31 ming dollar egalari so'rayapti. Albatta, bu sotilish bahosi emas. Telefon qilib savdolashib, ana qilaverasiz. Dehqonlar bilasizlar, qimmat-qimmat aytib turib, dadil-dadil tushib beradi kelsanglar. Telefon qilib bog'lana olasizlar.
Qo'qon mashina bozoridan sizlarga navbatdagi ko'rsatayotgan mashinamiz BYD Song Plus aka bu. Song Plus'da emas, eng plus. BYD Song Plus. Xo'p, aka buni uje bufori nima? Singan joyi bor. Nuqsoni bor xolos mana shu. Farasida bufurida. Shu nuqsoni bor xolos. Buni ham aytib qo'ydik, buni ham. Farasi bilan tumankasini yerlashib qo'ydik, Xitoydan olib keladi, bir xatini qo'ydimiz beramiz. Zakat qilib qo'ydik. Demak, xaridorlarga qo'ydirib berish xizmati ham bor. Kraskasi qanaqa aka buni? Toza. Yurgani qancha dedingiz? 50 ming yurgan mashina 23-yil ishlab chiqarilgan. Bu o'sha elektromobil 505 km yuradigan. Hozirgi kunda ham shunaqa chiqyaptimi 505 km yuradi? Ha, hozirgi kunda. Narxi necha bo'ladi aka buni? 22 ming. $22,000 bo'lishi. Faqat naqdmi sog'da yoki kelisha olasizmi? Bitta bilan yangi. Telefon nomeri bering bog'lanish uchun. 94 kod bilan 136 0200 ga telefon qilib bog'lana olasiz. 4 ta baloni yaxshi holatda va salonlarni ham ko'ringlar mashinani. Mana. Yuqorida panoramali lyuklari. Qadan ko'rinishi. Narxlari, nomerlarini aytib o'tdik. Mashina kimga ma'qul kelsa, egalariga telefon qilib bog'lansalaringiz bo'ladi. Bu mashina Qo'qon mashina bozorida yo'lga qilinyapti. Xohlasanglar, bu yerda mana o'zim davrida ancha odamlar e'tiborini tortgan mashinalardan Monza mashinasi ham bor ekan. Bu kimdaniki bilmadim hozir. Egalari ko'rinmayapti, lekin ko'rsatib qo'yaramiz. Monza balonlari yaxshi holatda. 23 bilasiz O'zbekistonga faqat 23-yillar kirib kelgan, 24dan hali kirib kelgani yo'q, 24lari kam. Probegi 32349 km yurgan ekan mana shu mashina. Xo'p. Avtomat. Eng qizig'i gaz qo'yilgan ekan mashinaga. Gaz qo'yib qo'yishgan ekan. Orqasini bu yerda ochadi, hozir orqasidan ko'rsatib qo'yaman qanaqa gaz qo'ygan. Lyukchasi bor, yuqorida kichkina lyuk. Panorama emas, lekin kichkinagina lyukchasi bor. Xo'p, o'sha gentralarnikidek orqa qatorlari 32 ming yurgan 23-yilgi Monza mashinasiga mana propan gaz qo'yishganiga e'tibor bersanglar, litri adashmasam 65 mana, 65 litrlik propan balon qo'yilgan ekan. Hozir narxini bilamiz qani mana shu mashinaga necha pul so'rashyapti ekan. Agar mabodo mashina sizlarga ma'qul kelib qoladigan bo'lsa, nomerlarni yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib bog'lansalaringiz bo'ladi. Endi buni birinchi o'rinda egasini topishimiz kerak biz Monzani. Egasi qayerda ekan? Aka Monza narxi necha pul? Qancha? 17 ming kami bor. Hoji aka debim, mashina 2023 ekan. 32 ming yurgan ekan. Kraskasi qanaqa? Toza kraskasi. Top toza. Narxi necha pul? Narxi 17 ming. 17 ming so'rayapsiz, telefon qilib savdolashib olaraman. Tayyor propan ham qo'yib qo'yasiz. Tayyor propan ham qo'yib qo'yaman. Sir bo'lmasa bermayapsiz, necha pul bo'lyapti? Necha pul o'zi so'rasa beraverasiz. Endi buni so'rashyapti. Endi bunaqasiz, hali yolg'on bo'ladi. Endi hali nima deydi? Kelishaversin, kelishtir. O'zlar telefon qilsa, na mashina tepasiga kelishasiz. Ha, tepasiga kelish. Nomer bering bog'lanish uchun. 94lik. 94 kod bilan 136 0200. 0200 ga telefon qilib, egalaridan to'liq ma'lumotni olsalaringiz bo'ladi. Savdingiz bersa. Alloh razı bo'lsin. Qo'qondan Kia K5 ko'rib turgan mashina 23-yil ishlab chiqarilgan 26 ming probelli Kia K5 mashinasi. 4 ta yangi yumshoq archa balon qo'yilgan. Mashina 3-chi pozitsiya. 1.6. Hozirgi 3-chi pozitsiyasimi bu? 3-chi pozitsiya. 1.6. Elektron boshqaruvdagi kojinli o'rindiq. 26979 km ko'rsatyapti. Yuqorida lyuki bo'lmaydi, lekin 360 gradus kamerasi bo'ladi. Xo'p, kraskalar tozami hoji aka? Kamchilik yo'q ham mashinada. Oladi haydaydi. Yangi 23. 23 bizning nomimizda. Demak, hujjatda boshqada muammo yo'q. Generalni ham qilib bera olamiz, deyapti mana orqadan ko'rinish e'tibor bersanglar. Mashina vaqt shikalat. 2 litrli motor bo'ladimi bu atmosferning? 1.6. 1.6? 1.6 ham bormi? Narxi necha deymiz, yaqin qilib hojaga? Yaqin qilib 28 dan tushib beramiz. Kelishtirib beraman. 28 dan yana telefon qilib savdolashib olaversin, ha? Nomer bering bog'lanish uchun. 94lik. 94lik. 136. 136. 0200. 0200 ga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni olaverasiz. Qo'qondan navbatdagi ko'rsatayotgan mashinamiz 2011 yil ishlab chiqarilgan Captiva 2.4 qilingani 170 ming probeydi. Kraska qanaqa deysiz? Radno ham yo'q. Radno. Faqat shu faralari, bufurlari almashtirib to'r qilingan. Bufurlari to'r qilingan xolos.
Oya ham yo'q radnoy. Radnoy. Diska balon qo'yilgan kiyaniki, qimmat diska balondan 75 talik propani bor. Propan gazda. Aka buni motor xadoy korobkalari ham yaxshimi? Motor xadoy korobkalari, motor yangi qo'yilgan, texpasport ko'rilgan, 5 nomer qilinib, korobka xadoylarida hech qanday ishi yo'q. 75 talik propanga yuraveradi aka, 750 km yuraveradi. Oho, ana. Narxi nech bo'ladi aka bu mashinaning? Narxini 11700 dan o'tib beramiz. 11700 aytilishi, savdolashadigan joyi bor. Savdolashadigan joyi bor. Telefon raqam bering, bog'lanish 93 lik. 848 8008. Demak, mana shu mashina sizlarga ma'qul kelib qoladigan bo'lsa, egalarining nomerlarini bitib telefon qilib bog'lana olasizlar. Balonlarga e'tibor bersanglar, o'sha diska e'tibor bersa, boshqacha diska qo'yilgan mashinaga kiyanikidan salonlarni ham ko'rib baho berasizlar o'zingizlar. Kichik bolta qo'yishibdi. 170 mingga Android monitor qo'yilgan, Captiva mashinasi, yuqorida lyuklari. Eng qizig'i propan gaz ham qo'yib qo'yilgan ekan mashinaga. Ko'pchilik buni rasxod katta ko'p deb hali olgani nima cho'chib turadi. Ну, bunga tayyor propan qo'yib bo'lgan. Uchala qator o'rindiqlar joy-joyda turibdi. Tagida zapaskasining o'rnida mana propan. Balon. Aka bu 60 talikmi, 70 talik? 75 talik. 75 talik ham bo'ladi shunaqa tabletkani. Qancha uradingiz bitta to'ldirib olib? Aka 700 km. 700 gacha yuraveradi. Demak, narxini 11700 dan 700 dan kelishtirib kamaytirib beriladigan joyi bor. Nomerlarini aytib o'tdik. Agarda sizlarga mashina ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lana olasizlar. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz egalaridan Captiva 3 2013 yil ishlab chiqarilgan. O'zini 3 radno ko'rinishi turibdi-ku. To'rqimasiz, o'zgartirish kiritmayapsiz mashinaga. Aka, holatlari, probelar qanaqa buni? 187 ming yurgan, toza. 187 ming yurgan, kraskasi toza. Gaz qanaqa dedingiz? Propan. Propan gaz qo'ygansiz. Xo'p, buni aka motor xadoy korobkalari yaxshimi? Motorga 2 oy bo'ldi, yangi qo'ydim. Rabochiy qo'yildi, boshqa motor bo'lni bosdim. Moyra sotlari yo'q. Hujjatda muammo yo'qmi? Dokumentlarni bo'lgan-a? Nomergacha taqdim. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Petrolek to'kaymi, xudo xolasa. Narxini yaqin qilib nechta aytasiz? 13.5 deyapsiz aka. 13.5 aytilishi, kelishiladigan joyi bor. Siz bo'lmasa birortasi pul berdimi, savdo qildimi? Bermagansiz qanaqa bo'lyapti? 12.5. 12.5 ga yaqinlashib oldi, bermayapsiz. Bittada naqsa nima desa berib yuboramiz. Telefon nomeri ayting. 90lik. 90 kodi bilan 300 00 00 83. 83 raqamga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni ola olasizlar. Qora kraska toza, 187 ming yurgan, balonlari yaxshi, gazi bor. Ruxsati bor tonirovka. Demak, mana shu tortilgan tonirovkaga 1 yilgacha ruxsati bor aka. Xo'p, akvaprint qilingan eshik obshipkalariga e'tibor berasizlar. Xo'p, Android monitor qo'yilgan kattasidan, bu yoqlar ham akvaprint qilingan, rul o'zgartirilgan. Va o'zini xo'jimli Renault chexollari. Bu mashinani mana bitta kosmetikasi bor ekan eshigida. Atak kraskaga kirmaydi, lekin shilingan joyini kosmetika qilingan. 3-chi qator o'rindiq bu yoqda. Orqada mana gazlari, propan tabletka balon. Mana orqadan ko'rinishi. Narxini, nomerlarini aytib o'tdik. Mana shu ko'rsatgan mashinamiz kimga ma'qul kelsa, egalariga telefon qilib bog'lana olasizlar.